Halol mehnat qilish yuqorida aytuvdik. Biznes woman bo'ladigan bo'lsa, u zakotdan berish vojib bunga. Halol kasb qilishlik ayol kishiga mumkin. Unga zabret yo'q. Modomiki halol ekan, yurishtirish halol, qilayotgan ish halol. Marhamat. Kasbkorni qilursa xohlasa. Ayni damda shu farzandlarni tarbiyasida erni xizmati, uyini, saramjonligi unutulmaslik lozim. Shularni hammasini epchillik bilan epla oladigan, eplaydigan ayollar bor. Marhamat. U ham zarur masal Xadicha onamiz biznes qilgan. Keyin payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning juft halollari bo'lgandan keyin o'zining ishlarini payg'ambarimizga topshirganlar. Bundan oldin ham. Ya'niki kasbkor masalasida yuqorida aytdik, ba'zi bir kasblar, sohalar borki, ayollar ishlamasa bo'lmaydigan. Iloji yo'q. Ishlash kerak, shu ayollar kerak. Ana shu kasbkor qilishlikka ayollarga ruxsat berilgan. Ana endi kasbkordan yana bitta masala. Ayollarning huquqi. Erkak kishini majburiyati. Mabodo ayol kishi shu kasbkor qilib pul topdi. Bir mol topdi, daromad topdi. Nima qiladi desa, xohlaganini qiladi. Qani xotinjon, sizlarda ishlay deb men bitta tashlab chiqingchi degan narsa yo'q dinimizda. Topgani o'ziga. O'zi rozi bo'lib bahra ko'radigan bo'lsa xonadonda marhamat. Uni haqqi u. Shariatimiz, dinimiz bergan haqqi u. Bu nima degani yuqorida aytganimizdek, ayol kishining haqqi bo'lgandan keyin bu haqqa tajovuz qilmaslik erkak kishining majburiyati hisoblanadi. Tajovuz qilmaslik bermayapti. Shu yuqorida hamiyatsiz ba'zi erkaklar uyda o'tirib olib, ayolni ko'chaga chiqarib ishlatadiganlar yo'q emas, bor. Mana shu ayollarning haqlaridan bittasi hisoblanadi.